Assalomu alaykum. Bizga ham yan yaxshilar. Assalomu alaykum. Bizni intiqlik bilan kuzatayotgan hurmatli yurtdoshlarimiz. Efirda siz kutgan gap chiqdi talk show'si. Albatta bugun ham sizni qiziqtirgan va ba'zi muxlislarimizni o'ylantirayotgan bir mavzu yuzasidan fikrlarni tinglashingiz mumkin bo'ladi. Lekin bilasizmi, biroz oldin fikrlashamiz, mulohaza yuritamiz emas, g'iybatlashamiz deganday gap eshitdim. Shunaqa bo'ldi, prosta. Yo, Jasurbek, siz mavzudan kelib chiqqan holdagi fikrlarimizga shunday yondashayotgan bo'lsangiz kerak. Albatta, mana shu g'ibat tufayli oralarga sovuqchilik tushgan yurtdoshlarimiz bizga ovozli murojaatlar yo'llashgan va og'riqli o'sha dardlarini bizga so'zlab berishgan va shu asosda bugungi dasturimizni tashkil etganmiz. Bugungi mavzuimiz, demak, g'ibat tufayli oramizga sovuqchilik tushdi deya nomlanadi. Keling, ayni fursatlarda biz filmdan parchani tomosha qilamiz. Keyin shu mavzu yuzasidan albatta fikrlarini tinglaymiz. Studiyamizga kelgan mavzu yuzasidan o'z fikrlarini bildirishga tayyor bo'lgan ekspertlarimizga assalomu alaykum deymiz. Xush kelibsiz. Yana foydali reklamadan so'ng biz fikr mulohazalarini tinglashga o'tamiz. Bugungi mavzuimiz nihoyatda global, ajdodlarimiz minglab yillar davomida hal qila olmagan bir muammo. Ayollarning ko'plab g'ibat qilishi haqida edi. Faqat ayollar emas, bu mavzuda ma'lumotlarga qaraganda erkaklarimiz ham anchagina yetakchi. Keling, qo'shtirnoq ichidagi erkaklar. Ha, hozir bahslashmaylikda, keling yaxshi mutaxassislarimizga yuzlansak. Assalomu alaykum Gulchehra opa. Assalomu alaykum. Videoni ko'rdingiz, fikringizni so'ramoqchi edik. Endi o'zi azal-azaldan bizga yoshligimizdan o'rgatib kelishgan eng yomon illat bu g'ibat. Hech qachon, masalan, ikkita odam gaplashsa, uchinchi odam haqida gapirish kerak emas o'zi. Yaxshi gapni ham, yomon gapni ham o'zi bilan birgalikda gaplashish kerak. Endi ochig'ini aytaman, bunaqa ayollar ko'payib ketgan. Bu o'zimizning hayotimizda ham bo'lgan. Biz o'zimiz ikkita qiz edik, shu to'g'risini aytaman, biz 31 yoshgacha turmushga chiqmaganmanda. Shu qo'shnimiz, bular o'qigan oila. Faqat o'qiganga qiz beradi. Ovora bo'lmaylar kirib deyisharkanda. Masalan, siz uchun hal qilib qo'yishadi taqdiringizni. Eng yomon narsa shu. Mana shu g'ibatlar odamning taqdirini hal qiladi. Bular bilib bilmay qiladi, balkim bilib qiladi. Ba'zilar bilmay qiladi. Menimcha bu ayol o'zi tegi haligi ma'naviy shunaqa. Bu ayolni endi tarbiyalab bo'lmaydi shunaqa. Bitta narsa bor bu yerda. Bu g'ibat birovdan so'rash o'zi aslidachi borgandan keyin birovning eshigini taqillatib o'sha odamlarni o'ziga ishonish kerak. Odamda o'zida qanaqadir ichingizda bir kuch bo'ladi. Sizga o'shanga ishon deydi. Shu oilani o'zingiz bilsangiz ham bo'ladi. Uni qo'shnilardan so'rab o'tirish ham hojati yo'q. Hatto mahalladan ham so'rab o'tirish hojati yo'q. Chunki har kimdan har xil gap eshitasizda ko'yingiz qirib bo'lib qoladi. Umuman sovchilik masalasida mana o'zimni qarashlarim bor. Birovdan so'rab o'tirmayman, men kelin qilganman. Hech kimdan so'ramasdan kelin qilganman. Xudoga shukr, mana 10 yildan beri juda ham yaxshi yashab yuribdi. Qizim ham xuddi shunaqa. Hech kim surishtirib kelmagan. Demak, o'sha odamni o'zida bor hamma narsa. Boshidan g'ibatga ishonsangiz, oxirigacha o'zingiz ham shunga aralashib qolasiz. G'ibat bilinib turadigan narsa. Va shunisi ham borki, o'sha borayotgan odam, ya'ni o'sha ma'lumot so'rayotgan odam o'zida ham shu qaysidir ma'noda negativlarga moyillik bo'lsa, o'sha gaplarga ishonib qoladi. Eng qizig'i shunda-da, siz o'sha bu bilasizmi, nimaga masalan birdaniga yomon gapirdi? Nimaga? Onasi yaxshi, qizlari hammasi yomon bo'lib chiqyapti. Bu odam o'zi shubhalanishi kerak. Nimaga endi bu ayol birdaniga yomonlab ketdi? Men hozirgina ko'rdim bu ayolni. Yomon bilmayman deb qo'ya qolmadi. Eng yaxshi odam, men bu oila bilan ko'p kirdi chiqdi qilmayman, bilmadim deb qo'ya qoladi. Bu yomon odam fikri, o'zi yomon odam ko'rinishidan ma'lum bo'lib turadi. Agar shu shunaqa odamlarni fikri bilan ish qilinadigan bo'lsa, albatta oqibati yaxshi bo'lmaydi. Oqibati yomon bo'ladi. Shu o'rinda bir narsani aytib o'tmoqchiman. Mana siz matbuot xodimisiz, jurnalistmiz, ko'pchilik bu yerda hozir. Talabalarimiz ham, mehmonlarimiz ham jurnalistlar. Mana shu g'ibatchi ayollarni o'z vaqtida, o'z iqtidorlariga to'g'ri baho bermasdan, jurnalistika fakultetlariga o'qishga topshira olmagan ayollar ko'proq tashkil qilsa kerak deb o'ylayman. Chunki jurnalistikada bir hozirgi kunda termin bor, insider deyishadi. To'g'ri va noto'g'ri ma'lumotlarni matbuotga sizdirish bilan shug'ullanadigan kasb vakillari va yaxshigina daromad topishadi. Ular atrofdagilarni yaxshi ishontira olishadi. Albatta, ana o'sha insiderlarning mahalliy namunasi bizda o'sha pistachi xotinlar deya hozirgi kunda juda ko'p tilga olinadi. Menimcha shular
Aynan shular. Bular bizni hamkasblarimiz deyishimiz ham mumkin. Lekin aynan bizga yo'naltirishingiz ham biroz noto'g'ri. Albatta, ular o'sha vaqtda o'z orzulari tomon intilishmagan va bu narsa o'sha o'ldi-jo'ldi mana bugungi kunda o'zining oqibatlarini ko'rsatmoqda. Saodat opa, psixolog gapingizga 100% qo'shilaman. Psixolog sifatida aslida g'ibatchilar psixologiyasi bor. O'z g'ibat psixologiyasi bor, g'ibatchilar psixologiyasi bor. Aslida u qanday shakllanadi degan savol bor va siz fikringizdan kelib chiqqan holatda haqiqatda ko'p g'ibat bilan shug'ullanadigan odamlar haqidagi noto'g'ri bo'lgan ma'lumotlarni yetkazuvchi insonlar aslida o'zlarini to'liq baho yuqori haligi bahoga ega bo'lmagan, o'zini obyektiv baholay olmagan va hayotda o'zini o'rnini topa olmagan odamlar aynan g'ibat bilan shug'ullanishadi va ko'p holatlarda bizni g'ibat qilgan odamlarni biz o'zimizni oqlash orqali ularning gaplari noto'g'ri ekanligini asoslashimiz ham asosli emas deb bilaman. Chunki ko'p holatlarda hayotni o'zi mana shu g'ibatning noto'g'ri ekanligini, bu g'ibatni informatsiyasi aslida real hayotga to'g'ri emasligini ko'rsatib beradi. Demakki, ko'p holatlarda psixologiya adabiyotlarda hattoki g'ibatchilarni ertakchilar ham deb aytishadi. Bolaligimizda biz ertak aytib beramiz farzandlarimizga, farzandlarimiz bizni ertaklarini eshitishadi. Lekin kattalar qanday ertak eshitishadi? Kattalar ertak eshitishmaydi. Ertaklarni oxiri yaxshilik bilan tugaydi. Bu ertaklar afsuski g'ibatchilarning ertaklari ko'pincha hayotda noreal va opam aytganlaridek asoslanmagan natijalarga olib keladi va ko'p holatlarda mana qizlarimizni hayotini, oilalarini hayotini buzilib ketishga, yosh oilalarini hayotini buzilib ketishga asos bo'layapti. Bugungi kunimizda haqiqatda g'ibatchilarga bo'lgan ehtiyoj emas, biz ehtiyojida emasmiz, lekin nimagadir hayotimizda mana shunaqa g'ibatchilarni ko'payotgani bu albatta illat bo'lib qolyapti. Yo'q, bu bitta narsasi bor-da, yana bu g'ibatchilar aslida baxtsiz inson ana shu o'zgani baxtini, uni yutuqlarini, uni mana imoratlar, masalan, yoki uni o'sha minib yurgan avtomobilini, masalan, nega menda yo'q, nega o'shani yaxshi hasad qilmang, havas qiling deyiladi. Havas ila etishi o'rniga undagi illat qidiriladi. Aslida baxtli inson o'zini baxtiga cho'milib yuradi. Baxtliman, mani unaqa yomon gaplarga vaqtim yo'q deb aytiladi. Lekin baxtsiz inson qidiradi. Men nima qilsam shuni yomonlasam, shu qo'shnimdagi baxtni nima qilsamki tushursam. Xuddi hozirgi ko'rsatuvda ko'rganimizdek, yomon tarafini, o'zi insonni o'zi kimligini ko'rsatib turibdi hozir uydagi. Chiqib kelyapman deyishi o'zida insondagi ma'naviyatda pastligi. Yuzlardagi va yana men sizga etik deb gapirishlarni o'zida ichlaridagi to'yib turgan mazza qovus ichida mazza qilib yomonlab oldilar. Lekin agar baxtsiz inson hozir gulchiqirpam to'g'ri aytdilar, men agar bu oilani bilmasalar, undan ko'ra buncha gapdan ko'ra birovga azor bergandan ko'ra juda ham yaxshi kelibsizlar. Men eshigim tam keling, bir pas mehmon bo'ling, yo bir pela choy bering. Lekin bu oilani ozgina bila olmayman. Keling, yomon gapirib qo'yganimdan ko'ra bilmadim deganlari juda ham bir najot bo'lardi, bir yaxshi bo'lardi. Hattoki bir olimdan so'rashibdi. Payg'ambarimiz davrida g'ibat qilingan joyda yomon qo'lansa hid kelar ekan. Va aytishibdi, hozir nega shu hid sezilmayapti deyilsa, hozir shu hid avj olib ketgan. Boya to'g'ri aytdingiz. Avvallari bu qusur ayollarda edi, lekin erkaklarga ham o'tib ketildi. Choyxonalarda, hattoki masjidda ham o'tirib, yom inson yana qovus ichida bu mazza qilib so'zimizni o'sha choyxonadagi gapni go'zal qiladigan, uni qizig'ini olib boradigan g'ibat aslida. To'g'ri, keyin bitta narsani eshitganmizda bizni g'ibat qilish bu insonni go'shtini yeyish bilan barobar deyilgan gap bor. Men nimagadir haqiqatan to'g'ri deb o'ylayman. O'sha g'ibat qilayotgan odamni birinchidan bilasizmi, to'g'ri, odam o'zi o'sha o'zida yo'q narsa bo'lgani uchun, o'zi bir narsalarga erisha olmagani uchun ham g'ibatchi bo'lib qolish mumkin. Lekin hammamizda mashinchadan bo'lsa ham hamma narsa bor. Hammamizda biz insonmiz. G'ibat ham bor, illatimiz ham bor, hikmatimiz ham bor. Ba'zan ko'rolmaslik kasallik hammada bo'ladi, lekin bu faqat odamni ongi bilan belgilanadi. Inson insonga ong berilgan, u o'sha narsalarni taroziga solib, nima noto'g'ri, nima to'g'riligini bilmagan insonlarning ishi bu. Bu birinchidan bilib bilmay qiladigan odamlar bor, atilabdan qiladigan odamlar bor, eng qizig'i.
bilmaydi qiladiganlar ham uchrab turadi. Men bularni o'zim guvoh bo'lganman. Bilmasdan gapiradiganlar bor, lekin ataylab shu ish qiladiganlar bor va shu narsani qo'zg'aydiganlar bor. O'zi bir chekkada turib, shu g'ibatni qo'zg'ab qo'yadiganlar bor. Bu eng yomon illat. Masalan, bu bilmadim, endi bizni ja unaqa diniy ilmimiz mukammal emas, lekin bu xudoga xush kelmaydigan eng yomon illat deb o'ylayman, chunki hammamiz bandamiz. Kamchiliksiz hech kim yo'q. Birovni kamchiligini mana shunaqa ochiq oshkora e'lon qilish, tanimagan odamga gapirish umuman menimcha yaxshi odam ish emas deb baribir. Chindan ham ba'zan o'sha tabiatimizda siz aytgandek o'sha hamma qusurlardan bor aslini olganda eshitdingmi mana bunday bo'libdi desa yo'q ey nima bo'libdi deb davom ettirib ketamiz. O'sha holatda bo'ldi bas qilgin. Agar aynan shu holatda odam o'ziga cheklov qo'ya olsagina menimcha matlab opa marhamat. Assalomu alaykum. Ochig'i g'ibat haqida maqola yozmagandim, lekin yanvar oylarida Hidoyat jurnaliga xizmat yuzasidan borib qoldimda va bosh muharrir Abdujalil aka bilan o'tirganimizda Matlubaxon bitta maqola yozib bering deb qoldilar. Men aytdim, maqola mavzusi nima bo'lsin? G'ibat bo'lsin. Mana shu g'ibat, ayollar o'rtasidagi g'ibat. Ochig'ini aytsam, bu maqolani yozishga kirishganimda juda ko'plab kitoblarga murojaat qildim, hadislarga murojaat qildim. To'g'risini aytsam qo'rqib ketdim. Nima uchun? Abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Yo Rasululloh, g'ibat nima? Ular aytibdilarki, birodaringiz haqida u yomon ko'radigan narsani aytishingizdir. Agar shu sifat unda bo'lsa-chi, agar bo'lsa g'ibat qilgan bo'lasiz, bo'lmasa bo'xton qilgan bo'lasiz. Mana endi tasavvur qilingki, mana shu hadisni o'qiganimda titrab ketdimki, biz hammamiz ham gapirib qo'yar ekanmiz. Biz oddiy hol deb o'ylab gapirib qo'yar ekanmiz. Mana ikkita kishi o'tiribmiz, falonchini eshitdingmi? Manbida ketdi. Mana shuni o'zi juda katta narsa ekan. Lekin biz nima deymiz? U sifatini gapirib qo'ydik-da deymiz. Shuning uchun biz istig'for etishimiz kerak, qo'rqishimiz kerak va tilimizni ehtiyot qilishimiz kerak lag'v so'zlardan. Lag'v degan nima degani ekan? Bu behuda, bekorchi. Mana shu behuda, bekorchi so'zlar kimdan chiqadi? Ishsiz uyda o'tirgan bekorchi. Bekorchi odamlardan chiqadi va falonchining oilasida qizi qaytib ketdi, falonchining oilasida o'g'li ajrashib ketibdi, yo bo'lmasam u unda ekan, bu bunda ekan. Mana shu hamma behuda gaplar bizni qalbimizni qoraytirib boradi. Hujurat surasining 12-oyatida yana bitta Alloh taolaning shu surasi kalomiga duch keldim. Mana shu maqolada yozdim shu narsani ham. Yomon gumonda bo'lmanglar va bir-biringizni qusringiz, aybingizni oshkor qilmanglar, josuslik qilmanglar va bir-biringizni g'ibat qilmanglar. Mana shu boya guchaqlarda siz o'sha go'shtni yemanglar degan gap mana shu oyat karimada keladi. Demak, hech kim birodarini o'sha go'shtini yeyishni xohlamaydimi? Demak, tilimizni g'ibatdan tiyishimiz kerak ekan. Mayli o'sha sifatini ham gapirmaylik. Qo'limizdan kelsa yaxshilik qilaylik, yaxshi so'z aytaylik. Mabodo kelmasa jim turaylik, chunki til ofatidek yomon narsa illat dunyoda yo'q ekan. Rahmat sizga. Fikrlaringiz uchun. Hozir bizni tomosha qilib turgan mabodo g'ibatchilarimiz bo'lsa, to'rttasi yig'ilib olib biz haqimizda g'ibat qilishni boshlashdi demasliklari uchun bizga audio murojaat kelgan va biz ayni ko'rsatuvimizni o'sha murojaat asosida tayyorlaganmiz. Keling, rejissyorlarimizni iltimos qilamiz, bizga o'sha audio murojaatni qo'yib eshittirishadi. Keyin fikr mulohazalarda davom etamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli ekspertlar. Meni bir narsa qiynaydi. Shu bois sizlarga murojaat qilishga ahd qildim. 4 yil oldin turmushga chiqqanman. Turmush o'rtog'imning uydagilari boshida menga yaxshi muomalada bo'lishardi. Bitta farzandli bo'lganimdan keyin sekin-sekin qaynotam menga qo'pol muomala qilishga o'tdilar. Xo'jayinimga xotining undoq, xotining bundoq deb kamchiliklarimni ayta boshladilar. Uyga bormoqchi bo'lib ruxsat so'rasam, xo'jayinim ruxsat berardilar, lekin avvalo onamdan so'ragin deb aytardilar. Qaynonamdan chiqib so'rasam, qaynotingizdan so'ring dedilar. Qaynotamdan chiqib so'rasam, har 2 kunda uyingizga boraverasizmi, nima bor uyingizda deb aytardilar. Aslida uyimga 15-20 kunda boraman.
Mana farzandim 3 yoshga qarab ketyapti. Biron marta onamlarnikida yotib qolmaganman. Yotib qolmasam ham mayli, roziman. Lekin qaynotamning menga bo'lgan munosabatlari kundan-kun yomonlashib boryapti. Qaynotam menga gapirmoqchi bo'lsalar, kelin deb emas, qizim deb emas. Hattoki ismimni ham aytib emas, hey deb chaqirardilar. Bir kuni qaynotam xo'jayinimga xotiningni ayollar yomon ko'radi, debdilar. Keyinroq bilsam, qaynonam va uydagi 3ta qaynisinim qaynotamga yomonlashib, o'zingiz eting, siz eting, deb qaynotamga meni yomon ko'rsatishar ekan. Avvali yangi kelinligimda qaynotam qizlariga tanbih berib, kelinoyinga yordam bergan, deb qizlarini qo'yirdilar. Shu kungacha san menga bormaganman. Chunki uyimizda onam bitta gapdan qolgan, gap ortidan quvgan baloga yo'liqadi, deb aytardilar. Nimadir yomon gaplab o'p qolsa ham, indamasdan bilmaslikka olib, eshitmaslikka olib ketardim. Lekin bir odamni hadeb yomonlayverib, yaxshi odamni ham yomonga chiqarib qo'yish hech gap emas ekan. Nima bo'lganda ham g'ibat tufayli qaynotam meni yomon ko'rib qoldilar. Odamlar g'ibat qilib nimaga erishadi? Mana oiladagi katta bir insonning kichkinagina mayda-chuyda gaplarga o'ralashib qolishi va buning natijasida oilaning hozirgi kunda parokandalikka yuz tutayotganligi haqidagi bir vaziyat. Achinarlisi ham oilani boshlig'i erkak kishi bo'ladi. Men boshida so'z berasizlar deb kutdim. Ichimizda ekspertlar orasida birgina erkak kishi o'tiribdilar. Menimcha shu inson gapirsinlar. Albatta, dinimizda ham o'sha g'ibatchilar haqida, g'ibat qilganlar haqida nimalar deyilgan? Marhamat. Mana bugungi bu ko'tarilgan mavzu dolzarb juda ham. G'ibatga kelib chiqish asoslari bir nechta bo'ladi. Bittasi ko'ronmaslik bo'lsa, bittasi adovat bo'lsa, bittasi o'sha jaholat deymiz. Bilmaslik, hayotda tajriba yetishmasligi va hokazo. Ya'ni o'zicha to'g'ri haq gapi gapirayotmanu, lekin asli ikkita insonning o'rtasida, ikkita taraf o'rtasiga nifoq yoki bir kelishmovchilik sotib qo'yotgani o'zi behor bo'lishligi mumkin. Endi diniy psixologik nuqtai nazar buni yechimi nima? Qur'oni Karimda aytadiki, insonni ko'zi deydi, qulog'i va tiliga inson javobgar deydi. Ko'zi bilan ko'rmadimi, quloq bilan eshitmadimi va qo'l bilan ushamadimi, u narsani gapirishga haqqi yo'q. Odamiki yaxshi narsa haqida gapirgan bo'lsa ham, lekin uchchala shart topilmaganmasa, u gunohkor bo'ladi. Chunki Qur'on kam aytadiki, kullu nafsin bima kasabat rohina. Har bir inson qiyan qilmishi ishiga garov bo'lib ushlab turiladi dedi. Agar nohaq bo'lsa, uni battar jilolab olovga tortadi. Agar yaxshilik bo'lsa, uni yechoradi, yaxshi yo'lga boshlaydi. Bu narsa hayotda boshlanadi. Hayot yo'limiz uzoq. Kim 40, kim 60, kim 100 yil, kim undan ko'proq yashar. Undan keyin qabr, qabrdagi hayot, undan keyin qiyomatdagi azob. Ana shu davomidagi necha ming yillik hayot davomida inson ana shu qilgan qilmishining jazosini tortadi. Lekin nafaqat o'zi tortsa, u meros o'tadi. Meros o'tadiki, mana gapimiz dalil bilan bo'lsan, Bibi Maryam farzandli bo'lib xalqlarga voy urug'larni oldiga qaytib kelganlarida, ey Bibi Maryam, Maryam, ma kana abuki imro'a sawin va ma kana ummuki bagiya dedi. Sani otang birovlarga yomonlik qilmagan edi-ku. Oning birovlarni shaniga, birovlarni eriga ko'z olaytirmagan inson edi-ku dedi. Sang bu illat sanga qattan yopishdi dedi. Qarang, ko'rasizmi, odamlar savol beryapti va sabrni ko'rsatishyapti ikkitasi. Bittasi ota tomonidan kelyapti, ikkinchisi ona tomonidan kelyapti. Shunda farzandga ishora qildi dedi va hikoya davom etadiki, boyagi Iso alayhissalom chaqaloqli faytlarni Alloh qudrati bilan so'zga kirarlar. Ya'ni bu aytmoqchiki, otani qiyan qilmishi, onani qilgan qilmishi farzandga uradi. Demak, ota deylik, oila boshlig'i yoki ayol kishi deylik, mana shu g'ibatdan yoki bo'xtondan yoki bir uydirma qilishdan odamni janjallashtirib mazza qilayotgan bo'lsa, uni rohati qo'shtirmoqchi, rohati uzoq davom etmaydi.
uni qilgan ana shu shundan hosil bo'lgan mukofoti ya'ni qo'shtirnochi deganlar farzandlariga qoladi, meros qoladi. Shuning uchun yaxshidan bog' qolur, yomondan esa dog' qolur deb bekorga aytilmagan. Har bitta bizani ota-bobolarimizdan yetib kelayotgan maqolani tagida, zamirida o'sha boyga oyatlar, hadislardagi hikmat. Oyat va hadislar esa bu hayot ana shu narsaning ustiga qurilgan. Nima uchun? Butun borliqni, hayotni Alloh yaratdi. Alloh uni Rabbisi. Rabb nima degansa, avaylab parvarishlovchi degani. Mana butun borliq o'z harakatda davom etmoqda. Nechim yildan, nechim million yildan, nechim milliard yildan beri inson daxli yo'q. Bizning mana shu yer atrofidagi tabiat bunga daxli yo'q. Avaylab parvarishlayapti, lekin insonni o'zining yordamchi o'rinbosar qilib yaratdim deganda insonga nima topshirildi? Buzg'unchilik emas, balki mana shu butun borliqqa yoygan muhabbatimni timsoli o'laroq dedi. Sanam mehr muhabbat yoygin dedi. Nur yoygin dedi. Shuning uchun inson nima qilish kerak bo'ladi? Avvalambor iymonda turish kerak bo'ladi. Gumon qilsa iymondan ayiradi. Mana opamlar aytdilar, Hujurot surasi juda ham yaxshi gaplar, fikrlar bildirishdiki, ana shu surada ko'pchilik to'g'ri bermaydi. Inna ba'dadh-dhonni ism dedi. Ana shu yerda gumonni ozginasi ham qalbni qoraytiradigan, ism qalbni qoraytiradigan gunoh bu. Shuning uchun g'ibatdan uzoq bo'ling dedi. Ana inson qanaqa qilib o'zini davolash mumkin bu narsada? Ey Xudoyim, bu qilayotgan qilmishim noto'g'ri. Har bir inson o'zi qalbida sezib turadi noto'g'ri ish qilayotganligini. Faqatgina shundan qutulishga kelganda ko'pchilik oqsab qoladiki, men tavba qildim. Ey Xudoyim, o'zing bundan buyog'iga to'g'rilikka va yaxshilikka boshlagan deb turib kalimani aytib yursa, mana diniy nuqtai nazardan javob keladigan bo'lsa, la ilaha illalloh Muhammadur rasululloh aytsa, shunaqa insonlar bor, hamma yaxshi inson ham va o'zini to'g'rilamoqchi bo'lgan, qaysir qusurlarini to'g'rilamoqchi bo'lgan inson shu kalimalarni aytsa, Alloh taolo nur beraman degan. Ana shu nur tufayli uni doimo ishtahasini boyga ichki boyga qo'shtirnochilik qobiliyatlarini qo'zg'ayotgan jin bo'ladimi, shayton bo'ladimi, boyga odamlardan elakishgan boyga talant borki, ana shu narsadan u qutulish boshlaydi. Rahmat fikrlaringiz uchun. Bizki boshqa eshitib turdimda bu yerdagi fikrlarni diqqat bilan eshitishga harakat qildim. Bu haqda bu mavzu to'g'risida o'ylamagan bo'lsam ham, hozir ko'p fikrlar xayolimga keldi. Bir voqea esimga tushdi. Bundan 5-6 yil oldin ustozimiz birga o'tirib qoldik-da, sizga bir gap aytaman dedilar. Do'stona tarzda siz haqingizda shu ayol yomon fikrli etib yuribdi-ya dedilar. Bilaman dedim. Kelgan nimaligini aytmadilar. Juda ham yomon fikr deb aytdilar, keyin bilaman desam, bilasizmi dedilar. Bilishimmi bildilar. Men bilardim haqiqatan. Bilaman desam, keyin shunaqa hayratlandilarki, mendan ancha yoshlar katta edi, hozir pensiyadalar, umrlari uzoq bo'lsin. Nimaga indamaysiz dedilar-da. Men nima deyishim kerak dedim. Men bir narsa aytganim bilan hozir hech narsa o'zgarmaydi. Buni davosi vaqt. Vaqt o'zi hamma narsani isbotlaydi. Men isbotlay olmayman. Men har o'zimni obro'yimni battar to'kib qo'yishim mumkin. Buni vaqtning hukmiga havola qilaman. Chunki unaqa odamlar bilan tenglashning ham keragi yo'q. U meni tengim emas degan fikrda edim ichimda, lekin buni ustozimga aytmadim. Bu bilan men o'zimni balandroq ko'targan bo'lmay, kimnidir yerga urgan bo'lmay dedim. Aslida men u fikrlardan balandroqman deb hisoblagan edim. Keyin bunaqa deyishimga sabab onam rahmatli menga boya yuqorida aytib o'tishdi. Shu onalarimiz bizga Gulchehra boshida aytdilar, bizni shu g'ibat yomonligiga tarbiya qilib o'rgatishgan deyishdi. Meni qay tarzda tarbiya qilib o'rgatishgan bilmayman. Men onam o'tirib menga tarbiya berganlarini ham bilmayman. Lekin shu gaplari quloqimda. Didi didi degan baloga yo'liqardirdilar. Biror gap bo'lib kelsa, kovlamagandirdilar. Chunki qovladingmi, u o'zingga borib oxiri yomonlikka borib taqaladi dedilar. Shu ma'noda men yuqorida aytilgan fikrlarni hammasiga ham qo'shilaman deb ayta olmayman. Chunki g'ibat qildimmi, o'sha g'ibatni ketiga tushib yoki g'ibat ekan, yomon ekan, voy, men shu g'ibat tufayli yomon bo'ldim deyishga ham men qo'shilmayman. Chunki g'ibat qildimmi, mana 25 yoshda deb aytdi. Hozir bu yerda yomon gap aytgan yo'q. Demak, o'sha sovchilar 25 yoshdaligini bilmaydi, so'ramagan. 25 yoshda bo'lsa nima qildi? O'qigan ekan. Yomon demadi-ku, yengil demadi-ku, o'g'ri demadi-ku. Yo'q, kechirasizlar-yu, bir yomon ishlar qilgan,
odam it bo'lmaydigan degan fikr etma, chunki 25 yoshda deb o'qigan. Holbuki u yaxshi fikrni yaxshi qabul qilish ham mumkin, yomon qabul qilish. Masalan, ayollar ishlatadigan, eng ko'p ishlatadigan so'zimiz oddigina qo'pol bo'lsa ham, menimcha buni efirda aytsa bo'laveradi, o'lay degan so'zni olaylik. Tasavvur qiling, men o'linga dedim. Mana kulalla hech narsa, lekin o'linga desa ko'rasizmi, bitta gapni qanaqa qabul qilish mumkin? Bular shunchaki o'sha gapni yomon aytdilar. Masalan, shu gapni 25 yoshga chiqqan, o'zi o'qigan deb ham qabul qilish mumkin. Holbuki 25 yoshga chiqibdi, o'qigan ekan, o'tirib qolgan ekan deb ham qabul, lekin o'tirgan qiz o'rnini topadi lekin desa, yaxshilikka ham burish mumkin. Lekin yana bitta narsa xayolimga keldi. Kimdir hozir masalan biz shu yerga keldik, hammamiz ish deb keldik. Ertalab azondan turdik, tayyorgarlik ko'rdik. Hammamiz uchun bu ish. Biz ishga keldik. Lekin teletomoshabinlar orasida kim kafolat bera oladi? O'tirib olib 6 ta odam g'ibatlashib o'tirganimizga, balki biz ham ularni g'ibat qilayotgandirmiz. Qaysidir ma'noda g'ibat turlari ko'p-ku. Menimcha o'shani hamma narsani ichidan yaxshilikni topa bilish kerakda, yaxshilikka yo'ya bilishda menimcha hamma narsani yaxshiligi kelib chiqadida. Agar biz yomonlikka yo'yadigan bo'lsak, hamma narsani yomonlikka ham burvarishimiz mumkinda. Keyin aytib o'tishdi, surishtirish kerak emas. Bilmadim, men bu fikrga qo'shilmayman, surishtirish kerak deb o'ylaymanda. To'g'ri, bitta dugonim ham aytgan, surishtirmagan baxtli bo'lgan. Lekin chunki bizani ota-bobolarimiz haqida gapiryapmiz, u ota-bobolarimizdan qolgan udum yetti pushtini surishtirishadi, to'g'rimi domlar? Ha, yetti pushtini hozir hech kim bilmaydi, Saodatxon, surishtirish kerak, u ota-bobolarimiz o'tib ketgan zamonlar. Uzr, gapingizni bo'lganim uchun men boyagi boshi gapingizga hozir qo'shilmoqchi edim. Uni keyin gapiraman. Haligi erkak kishining o'rni haqidagi gapingizga bular gapirsinlar dedingiz-u. O'sha oilada erkak kishining o'zi g'ibatchi ekan, kechirasiz. O'sha oilada. Endi odamlardan surishtirish, surishtirmaslik masalasiga kelsak, mana hozir o'zi aytib turibsiz. 6 ta odam g'ibatlashib o'tiribdi deganlar ham bor bo'lishi mumkin. Bu hech narsani belgilamaydi ham o'zi aslida. Biz nima qilyapmiz, g'ibat qilyapmizmi, birovni sifatini aytyapmizmi? Bu aslida hech narsani belgilamaydi, lekin odamlarning tushunchasi qanchalik o'zgarib ketganligini biz hozir ko'rib turibmiz-da, Saodatxon. U bizani paytimizda ham surishtirishardi. Surishtirishardi, lekin odamlar to'g'risini aytardi. Odamlar to'g'risini aytardi. Hozir bilmadim, qanaqasiga o'zgardik, nimaga shunaqa o'zgardik? Men buni hali tahlil qilib chuqur nima qilganim yo'q, lekin bitta narsani aniq bilaman. Hozir odamlarda qanaqadir agressiya kuchayganda bir-biriga nisbatan. Masalan, siz bir joyda ishlasangizchi, hatto ishxonangizni o'zida sezib turasiz agressiyani. Oilada ham shunaqa, bitta oilada farzandlar bilan ota-onalar o'rtasida xuddi shunaqa agressiya. Xuddi shunaqa. Biz masalan boshqacha farzandlar bo'lgan biz. Biz ota-onamiz to'g'ri gapiradimi, noto'g'ri gapiradimi indamaganmiz yoki xo'p deb ketganmiz. Biz shunday bo'lganmiz va xulosa chiqarganmiz va ota-onamiz to'g'ri gap gapirgan, lekin hozir farzandlarni o'zi ham tengma-teng ota-onasi bilan talashadigan bo'lgan, gaplashadigan bo'lgan. Ota-ona to'g'ri gapiradimi, noto'g'ri gapiradimi uni tahlil qilish ham yo'q. Bu juda munozarali narsalar deb bilar. Oilaning ichiga kirib chiqmasangiz, bitta oilani ustida gapirish qiyin. Hammamiz ham yaxshi bo'lish xohlaymiz, lekin ko'pincha bilmasdan o'sha yomonligiga hissa qo'shib qo'yishimiz mumkin. Hozir ham bu ayol gapiryapti. Biz agar hozir bitta noto'g'ri gap gapirsak, mana shu ayol rostdan ham shu voqea sodir bo'lgan bo'lsa, shu ayolning ustiga yana boshqa kulfatlar kelib tushishi tayin. Biz faqat hozir shu ayolni to'g'ri bu holatga yechim berishimiz kerak. Shu oiladagi munosabatlarni to'g'ri yo'lga solish uchun faqat to'g'ri maslahat berishimiz kerak xolos. Maslahat shuki, erkak kishi oilada o'zini so'zi bo'lish kerak. To'rtta ayolning so'ziga kirib olib, endi erkak kishi kelinini yomon ko'rib qolishi juda ham qiziq narsa. Balkim bu vaziyat butunlay boshqachadir oilada. Rahmat Gulchehra opa, bizda qisqagina reklama, undan so'ng esa fikr mulohazalarini davom ettiramiz. Fikrlarda davom etamiz. Albatta, shu o'rinda menda ham fikr bor va mana shu aynan g'ibatchilik, o'sha g'ibat qilish odati menimcha o'sha bir oilada shakllansa kerak deb o'ylayman. Chunki qadriyat desangiz. Ha, mana ona dugonalar bilan bemalol o'sha farzandlarini oldi, voy falonchi falon bo'pti, pismadonchi pismadon bo'pti deydi. Kemoboda qiz ko'chadan kirib kelganda anuni ko'rdingmi? Buni qanaqa bo'pti? Buni so'rashadi. Bitta oilada
oilada ikki xil farzand bo'lishi mumkin. Bitta o'g'lingiz umuman bunaqa gaplar gapirmang deyishi mumkin. Bittasi gapiradigan bo'lishi mumkin. Bu lekin baribir o'sha onani odatlari o'tadi desa noto'g'ri xulosa chiqargan bo'lishingiz mumkin. Chunki har xil eri balki yaxshi bo'lishi mumkin. Xotini g'ibati shunaqalar ham borda. To'g'ri, lekin baribir o'sha qush uyasida ko'rganini qiladi shu odat. Biror narsa gapirayotganda ham ota-ona o'sha farzandni og'ziga ursa, men masalan, o'zimizni yoshligimiz hozir bu mavzuni ko'rib o'tirib miyamga har xil o'sha yoshligimizda onamizdan, otamizdan olgan tarbiyani eslayapman. Ko'chadan gap olib kirsak, ota-onamiz og'zimizni o'sha yerda to'xtatardilar. Bo'ldi, gapirma. Sen mamma ishingni qilsan, darsingni qil deymi? Yo sen o'zing yaxshimisan deylardi. Shuning uchun men ham aytmoqchimanki, o'sha g'ibat qilayotgan inson o'zimda hamma narsa mukammalmi? O'zim hamma yonni qotirib qo'yganman deb o'ziga savol bersa, menimcha o'sha joyda tinadi. Hasan Sheroziy deb hozir ismlar esimdan chiqdi. Xato aytishdan qo'rqaman. Bir insonga aytishibdi. Sizni hozir g'ibat qilishdi. Hasan Basri. Sizni g'ibat qilishdi desa eshitibdilar-yu, darrov uyga kirib, bir lagan xurmo olib, o'sha g'ibat qilgan xonadonga jo'natibdilar. Xurmoni olgan inson aytibdilar: "Siz men sizni g'ibat qildim-ku, nima uchun menga xurmo olib kirdingiz? Siz menga juda ham yaxshilikni jo'natibsiz. Shuning uchun men ham sizga tuhfa jo'natdim." Aslida bu kelinimizga ham agar rostdan oilada shunaqa bo'ladigan bo'lsa, bu g'ibat qilib, bu olib chiqib aytiladigan mavzu emas. Sizga yaxshilik bo'pti. Siz o'zingizni yana o'nglab oling. Bundan yig'lab, ars, dod etib davom ettirgandan ko'ra, yana buni davom ettirgandan ko'ra yig'ib olish o'zi sizga yaxshilik jo'natdilar. Siz yig'ib oling, demayman, o'zimning o'tbetlarimga qarab qo'yi, demayman, kamchiliklarimni yo'qoting. Lekin chunki ular baribir qaynata. Ular ancha aytiladi-ku, sizdan oldin ko'yna yirtganlar, sizdan ancha po'choni, piyozni po'stog'ini sizdan oldin olganlar deyiladi. Shuning uchun keling, u insonni hurmat qilaylikda, kelin bola qarab o'zlariga yaxshi sifatlari bilan, yaxshi sifatlari bilan darrov yomonlikka yo'yib, chunki ularning nomlari kelin. Hali o'sha tajribaga ega bo'lsinlar. Keyin aytishadi-yu, domla, siz yaxshi bilsangiz kerakmi, hadislarda o'qiganman. Agar odam yaxshi bo'lsa, boshiga tushgan yomonlik ham oxiri o'zi uchun yaxshilik bilan tugaydi deydi. Aytganlarida o'sha kelin yaxshiligini isbotlasin. Bunaqa didiyo qilib o'zini yomon ko'rsatib, gap-so'z ko'paytirish o'rniga yaxshilik qilaversin. Keyin qaynata uyalib qoladi, battar yaxshiroq bo'ladi. Iya deb soyasiga salom beradi. Shunaqalar ko'p-ku. Bu aksincha harakat qilish kerak edi. Qachondir haqiqat g'alaba qozonadi. Balki qaynatasini bitta g'ibat qilib bizaga bitga olib chiqqan deb ayta olishim mumkin. Bu ham g'ibatga kiradi. Rahmat, marhamat Jahongir aka fikrlar. Mana biz hozir mana yaxshi gap aytildiki, mulohaza aytildiki, oldingilarda shu og'izga gap urish bo'lgan, ya'ni ko'chadagi gap olib kelsa yoki uyda ko'chadagi odamlar haqida boshqa odamlar, uchinchi shaxs odamlar haqida gapirishganda og'ziga urishgan gapirmaydi. Nima uchun oldingi odamlarda kechirim kuchli bo'lgan? Kechirim kuchli bo'lgan, o'shaning uchun mehr oqibatli bo'lgan odamlar. Ya'ni hozirgi kunda ham mehr oqibat bor, lekin har doim biz o'sha ota-bolalarda ko'rgan mehr oqibatni qumsab yashaymiz. Nima uchun ularda kechirim, marhamat, rahm shafqat juda oliy darajada bo'lgan? Ana endi Qur'on kamni nima deyiladi? Bizi ota-bobolarimizdagi fazilat, sokin hayot o'sha Qur'on tamoyillariga asoslangan bo'lganligi uchun, u paytda Qur'on tarjimasi bo'lmagan, lekin og'izdan og'izga o'tib kelganligi uchun shu narsa, qanaqa og'ir davrlardan bo'lsa o'tib keldi, shu narsa ota-bobolarimizdan, onalarimizdan umrligi uzoq bo'lsa, mana buvilarimizdan, dudalarimizdan, Xudo rahmat qilsin ularni, shu narsa bo'lganligi uchun biz mana ota-onalarimizdan ularda keksalarni ko'rishgan shu xislatlar. Ular kechirimli bo'lishgan. Xudoim taolo nima deydi? Hattoki o'zingizni farzandingiz deydi, yoki asrab olgan farzandlaringiz, yoki juft halolingiz sizga dushmanlik qilishi mumkin deydi. Bilib bo'lmaydi, uni har tomonlama bo'lsin, dushmanning navlari ko'p. Lekin aytadiki, siz kechirib keting deydi. Bag'ringizni keng tuting deydi. Va xushmuomalar bo'ling deydi. Kechirib keting, afv eting deydi. Alloh sizlarni kechiradigan gunohingiz, Alloh sizni kechiradigan gunoh yo'qmi sizda deydi. Alloh sizni kechirishini va marhamatiga doimo dohil qilishini, marhamat sizni marhamatini sizga doimo yog'dirib turishini istamaysizmi, yoqtirmaysizmi deydi. Shuning uchun boyga erkaklar, men zamonamizda erkaklarga murojaat qilmoqchimanki, agar hozirgi erkaklar kechirimsiz bo'lsa,
xotini misol uchun o'ylamay qo'ygan gapi bo'lishi mumkin yoki shoshib-pishib yoki orzu havasga berilib yoki bir qaysidir sababga ko'ra gapirib qo'ygan fikriga achchiq qilib kechirimli bo'lmasa mana murojaatchilarda yoki ana ko'rgan narsamiz davomiy turadi. Nima uchun Xudo taolo aytadiki, bir narsa bilinglar, bu borliq vakuum emas. Xudo taolo boshqa sura aytadiki, fal yahdaril ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum musibatun aw azabun alim dedi. Men buyurgan ishlarimga zid ish qildinglarmi dedi. Hayotingizni teskari olib borasizlar, albatta boshingizga musibat tushadi dedi. Qilmishingizdan kelib chiqadi yoki dardli og'riq beraman dedi. Alamli azob beraman dedi. Azob ham har xil bo'ladi. Misol uchun Xudo taolo kimga shirindan shirin navaralar beradi, navar chavirlar beradi, ana shu bilan og'ri bo'lib umri o'tib ketgan bilmay qoladi. Qaysidir ma'noda u qilishi mumkin bo'lgan ijobiy ishlardan quruq qolib ketib qoladi. Chunki boyiga faqatgina navaralar bilan o'ralashib qoladi. Uni azobi, alamlisi ham, og'riqlisi borki, boyiga qanaqadir dard kasalligi, yuragimi, jigarmi, asabmi, qon bosimi nimagadir yo'riqtiradi. O'shaning uchun inson aytadiki, insonga qarab aytadiki, qarshi chiqmagin deydi. Doimo ko'rgan narsangizni o'rinli so'zlagin deydi. Kulil xayra aviskut. Ana shu payg'ambar alayhisolatu vasallam aytadiki, yo xayrni gapirgan, yoki jin bo'lgan. Nima uchun Qur'oni Karimda aytadiki, shivir-shivirlashib g'ibat qiladiganlarni Alloh taolo suymaydi deydi. Chunki shivir-shivirlashish deydi, pana-pana joylarda gaplashish bu shaytonning ishi deydi, hunar deydi. Faqatgina bir narsaga ruxsat deydi. Agar bir yaxshilikka ustida maslahat qilayotgan bo'lsanglar yoki ikkita odam o'rtasini isloh qilmoqchi bo'lsanglar, ana o'shanda bektiqcha shivirlashib gaplashishga ruxsat berilgan. Boshqa holatda ruxsat berilmagan fikrlaringiz uchun. Biz davramizga yoshlarimiz taklif qilganmiz, ulardan bir narsani so'ramoqchi edim mana sizlar ham. Barcha-barchaga. Bitta savolni berib oling. Savolni berib oling, iltimos. O'sha savol, mana sizlar mana yosh avlodsiz va yosh kattalar xo'p g'ibat qilishadi. Ularni davolash balki mumkin emasdir, ular shunaqa shakllanishdi, katta bo'lishdi. Sizlarning orangizda ham suhbatlar bo'ladi, siz yoshingizda ham gaplar bo'ladi va ularning qaysidir foizi qaysidir foizi albatta g'ibat kimlardir haqida, o'qituvchi haqida, tengdoshingiz haqida va boshqalar haqida. Nima deb o'ylaysiz? Mana shu g'ibatning o'rni va suhbatning samarasi qay darajada sizlarning hayotingizda mana shu kunlik faoliyatingizda? Avvalo savol uchun rahmat. Biza hozir yoshlarda, ya'ni hozir bizda ijtimoiy tarmoqlar keng rivojlanib ketgan. Oldin yopiq g'ibat bo'lgan bo'lsa, hozir ochiqdan ochiq g'ibat bo'ladi. Ya'ni san'atkorlar orasida ham ko'p yuramiz, jurnalistlar orasida ko'p yuramizda. Hozir sizda gapirib turgan inson nar kishiga boradi-da, qarang, men buni men bu yog'i manaqa yoki ko'rsatuvni yaxshi olib bora olmaydi deydi yoki mana bu aktrisa men bu yog'ida yaxshi o'yna olmaydi. Lekin davralarda opoq, chopoq, ya'ni opa singili bo'lib ketishgan. Oddiy aytadigan bo'lsak, mana Bobur aka, Bobur paradisda gapiradigan bo'lsak, ijtimoiy tarmoqlarda ko'p kuzatamiz. Negativ fikr bildiradigan insonlar ularni san'atiga tushunmaydi-da va ko'p gapirishadi. Ya'ni nima? Parodiya sohasini ayollarga taqlid qiladi deb. Lekin ularni haqiqiy hayotda qanaqa insonligini bilishmaydi. Yo bo'lmasa boshqa san'atkorlarni oladigan bo'lsak, jurnalistlarni oladigan bo'lsak, negativ fikr bildiradi, g'ibat qiladi, uni yomonlaydi, oilasini, o'zini, shanini, hattoki insoniylik tuyg'ularigacha shaxsiyatiga tegadi. Lekin o'sha g'ibat qilib turib, lekin o'sha insonni kuzatishadi. Men shunga hayron qolamanda. G'ibat qilyapsizmi? Bo'ldi, kuzatmang. O'sha g'ibatchilik, ikkiyuzlamachilikning ham bir qo'ni-qo'shnisi. Nima o'sha yigitlarimiz qanday qarashadi o'sha erkaklar orasida ham o'sha g'ibatchilik mana bugungi kunda kuzatilyapti, deyshyapti. Bizda bekorchilik degandik, g'ibatchilik bekorchilikning o'rtog'i degandik, yoshlarimiz g'ibatchilik ikkiyuzlamachilikni ham o'rtog'i degan fikrni qo'shishdi. Marhamat. Men bu akaning savoliga o'zim shaxsan tarbiyaga bog'liq deb o'ylayman. Avval kattalarimiz, masalan, ba'zi bir ota-onalarimiz bo'ladi, qizini oldida bir-birini, masalan, dadasi uni qizini ko'rdingizmi? Buni avval kattalarimiz yaxshi tarbiyani o'zi, yaxshi tarbiyani o'zini kamchiliklarini to'g'irlab, kamko'zlarni to'g'irlab, yosh avlodga to'g'ri tarbiya berish kerak. G'ibat qilish namuna bo'lishlari kerak. Qush yozda ko'rganini qiladi deydi.
Masalan, ota-ona bolasini olib taqibat qilyaptimi, u qizi ham o'shani qiybat qiladi va boshqani ham qiybat qiladi. Shuning uchun siz dugonalaringiz bilan hech g'iybat qilib qolgan paytingiz bo'ladimi? G'iybat qilib qo'yib, g'iybat qilib qo'ydim-a, shu gapni gapirib qo'ydim degan. Ham ochiq deb bo'ladi ham. Masalan, bo'ladi va oramizda. Chunki qarang, men sizning savolingizga shuni aytmoqchi edimki, quch uyasida ko'rgan xat. Avval kattalarimiz o'zi to'g'ri tarbiya berish kerak yoshlarimizga va g'iybat qilish noto'g'ri. O'shani yoshligidan sindirish kerak va o'sha yosh avlod ham g'iybat qilish noto'g'ri ekan biladi. Mana o'sha keyin bu audioda aytayotdiki, kelin 3 yildan keyin yomon ko'rib qoladi. O'z yomon ko'rishgan sabab bordir. Balki kelinni bir aybini bilgandir, kelin bir bilmay g'iybat qilib qo'ygandir. Keyin u opaga bir savolim bor edi, to'g'ridan-to'g'ri surishtirish kerak emas dedingiz. Lekin bu avvaldan kelayotgan narsa bu surishtirlik. Va zamon o'zgaryapti, zamon o'zgaryotgan odamlar o'zgaryapti aslida. Zamon joyida turibdi. Keyin surishtirish kerakda har xil fikr bo'ladi. Yaxshilikdi, yomonlikdi va uni o'zi yaxshi madaniyatli inson tarbiyasi bor inson o'ziga keraklisini oladi. U surishtirish kerak. Keyin hech bir ota-ona o'zining qizini aybini ochiqdan ochiq etmaydi. Masalan, balki nuqsoni bordir uning, balki ajrashgandir, balki nimaligini, lekin uni etmaydi-da. Shunday berib yuboradi va natijada oilada ertaga kelishmovchilik paydo bo'ladi. O'sha kamchiligini bilmagan nimadan. Chehrapa yoshlardan o'rganishimiz kerak o'xshaydi. Marhamat, asosiy fikrlaringiz bormi? Yoshlarni ham eshitamiz. Balki o'sha ayrim fikrlar to'g'ridir, balki yana o'xshayotgandir. Lekin bu illatlardan qutulishni bitta yo'li bor. Mahmudxo'ja Behbudiyning juda bir chiroyli iboralari bor. Ilmsizlik, ya'ni ma'rifatsizlik jaholatdir degan. Hamma narsani doyasi, asosi bu ilm bo'ladi. Shayx hazratlarining ruhiy tarbiya kitoblarida shunday jumlalarga duch kelamiz. Qiyomat yaqinlashgan sari qiylu qol ko'payadi. Ha, domla? Qil nima degani, qol nima degani? Qil mishmish ekan, qol dedi ekan. Mana biz ayni mana hozirgi kunlarda biz faqat birovni dedisi bilan ovaramiz. Biz shuning uchun to'xtatishni birdan bir yo'li o'sha oilada deyapti bu qizimiz. Ota-onalar o'tirib bir kitobni bolalariga mutolaa qilsin. Navbatma-navbat o'qitsin. Bir haftada bitta kitobni tugatib qo'yish mumkin. Agarki o'sha xonadonda ma'rifat chashmasi urib tursa, bu fikrga chorlaydi, bu mulohazaga chorlaydi va behuda gaplardan bolalarni ham o'zini ham inson o'sha bolalikdan oqibatlarini bilib katta bo'lsa, u narsani qilmaydi. Behuda bizni momolarimiz ertaklar, dostonlar aytib tarbiyalashmagan. Bugun oilalarda mana shu narsa yo'q. Agar masalan mana kitob do'konlarimizni qaranglar, Hilol nashriyotida qanchadan qancha ibratli kitoblar chiqyapti. Agar o'sha kitobni sotib olib kelib onani o'zi masalan boshlab bersa, bolalari ozgina kuniga 1 soat, 2 soat masalan mutolaa qilsa, badiiy adabiyotlar o'qisa, bu o'qigan o'sha nima deydi, ma'rifatli insonlarda o'z-o'zidan o'sha mayda suyda gaplarga vaqt ham qolmaydi va bolalarimiz mana shu quloqlariga singib o'sib ulg'ayadi. Faqatgina ma'rifat qutqaradi. Men seni surishtirish kerak emas deganimda bitta narsani nazarda tutdim. Chunki bizga har holda bilmadim, men tajribam bor hayotiy. Juda ko'p surishtirishlarni guvohi bo'lganman. O'zingizni juda ham o'zimizni urug'larda ham, qo'shnilarda ham juda ko'p surishtiruvlarni guvohi bo'lganman va yolg'on gaplarni ko'p guvohi bo'lganman. O'zi surishtirganda noto'g'ri axborot berganlarni ham guvohi bo'lganman va surishtiruvlarga quloq solmasdan turmush qurdirib, bolalarini, farzandlarini uylab uzatib, yaxshi bo'lib ketganlarni ham guvohi bo'lganman. Chehra opa, siz ham jurnalist, betta menimcha hammamiz ijodkor odamlar biz. Shu orqali bugungi ko'rsatuv orqali biz mana shu gap chiqdi ko'rsatuv uchun bir mavzu tashadik. Albatta. Demak, surishtirish kerakmi degan mavzuda mana ijodkorlar Ra'no ham Mirkomil o'tirishdi, ularga tayyor mavzu. Uni yaxshi tomonlari ham bor. Chunki hozir vaqtimiz yetmaydi bu mavzuni. Albatta, mavzudan chetlashmagan holda kelib chiqib, har bir fikrimiz shaxsiy, har bitta fikrimiz shaxsiy. Mavzuimiz bugun g'iybat chiqarish, xulosa chiqarish tomoshabinning ishi. Mani shaxsiy fikrim shu, sizning shaxsiy fikringiz shu. Men baribir o'z fikrimda qolaman, chunki bugun surishtirish o'zining ahamiyatini yo'qotgan. Yoshlar o'zi ko'pincha o'zi bilib ishini qilyapti, o'zi qiz topyapti, o'zi uchrashyapti, o'zi to'y bo'lib ketyapti, surishtirishlar juda ham kam.
hattoki har zamonda bo'lgan surishtirishlarni ham oqibati yomon natijalarga olib kelayotganini men endi uni endi hozir gapirib o'tirish ham foydasi yo'q, chunki biz ko'p uchratganmiz buni, ko'p sovchilikka ham borganmiz, surishtirib ham ko'rganmiz va oqibati nima bilan tugaganini hozir juda ham yaxshi bilaman. O'shaning uchun hamma odam o'ziga avval ishonish kerak. Qahramonimizga yechim berishga harakat qilamiz. Qahramonimizga yechim berishimiz kerak. Avvalambor masalan, psixolog sifatida men shu kelinimizga, kelinimiz tomoniman. Nima uchun? Chunki kelin bu xonadonga begona xonadondan kelgan qiz. Bu xonadonda demak 3ta qiz, qaynana, qaynota bor. Qaydir ma'noda shu kelin uni atrofida o'rab turgan qarindosh urug'lari, yaqinlariga har doim yaxshi ko'rinish istaydi. Uning uchun har doim yaxshi muomala bo'lishni istaydi. Endi biz u qizimizga yechim berishimiz kerak-da, nima qilish kerak degan savol bor. Mana Domla juda ham to'g'ri aytdilar. Avvalambor sabr, bu qizimizga sabr, chunki bu xonadon 3 yil, 4 yil xonadonni o'ziniki bo'lib ketish uchun yillar kerak, 10 yilliklar kerak. Kerak bo'lsa ko'p yashab, ko'p mehnat qilish kerak va yana opam ham gaplariga qo'shilaman. Isloh qilishning eng yaxshi yo'li qachon insonlar g'ibat qiladi, qachon hali ba'zan aytib mana gap bekorchilikdan juda ham yaxshi, juda yaxshi fikr etildi. O'sha yaxshi kitoblarni birinchi o'zi o'qisin. Yaxshi. O'sha insonning qalbini yoshartiradigan, yaxshi tomonga yo'naltiradigan, avval ko'ngil ko'zini ochadigan kitoblarni avval o'zi o'qisin. Keyin to'g'ri aytdilar, o'sha xonadonga ba'zan mana kelinlarimiz yaxshi ko'rinish uchun qaynonalariga chiroyli ko'ynaklar olib berishadi, tuhfalar qilishadi bayramlarda. Eng yaxshi tuhfa bu kitob. O'sha diniy kitoblarimizni eng yaxshilarini tuhfa qilib, adajon sizga sovg'a qilmoqchiman, oyijon sizga sovg'a qilmoqchiman, opajonlarim sizga sovg'a qilmoqchiman deb shu kitoblarni bersin, men o'ylayman balkim ular o'sha kitoblarni o'qib shu kelinimizga yaxshi. Rahmat fikrlar uchun. Rahmat sizga fikrlar uchun. Vaqtimiz chegaralangan, hurmatli muxlislarimiz, biz bugun o'sha g'ibatchilar haqida birozgina mana mushohada yuritdik. O'ylaymizki, o'zingizga kerakli xulosani chiqarib oldingiz. Hozir bizni ko'rsatuvimizni tugatib, chiqib g'ibat qilmoqchi bo'lib turgan mabodo ayollarimiz bo'lsa, erkaklarimiz bo'lsa, fikrlaridan qaytib foydali ishga o'z energiyalarini sarflasalar, biz o'z maqsadimizga yetgan bo'lamiz. Rahmat barchaga. Gap chiqdida ko'rishguncha salomat bo'ling. Rahmat. Janjal bo'ldi, shunaqa janjal bo'ldi.